Mənajdan son nimadir bo'ladi yo. Akam uzoqdan olib kelyapti. Mavoda garim hammasini bir joyga olaman degan odamga aka 1 million 300 ming so'mdan qilaveramiz. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchog'oy mahallasiga keldik. Qanaqa degan? Elinji. Elinji. Puchog'oyni hamma bilyapti, ba'zan bo'lar aka. Hasan bo'lgan xonadondan keldik. Obunachilarni tanish bo'yinglar. Akamni hamma taniydi endi. Assalomu alaykum. Qachonmisiz? Siz yaxshimisiz? Zo'r aka. Aka siz bilan biz birinchi marta syomka qilyapmiz, xudo xolasa. Obunachilarimizga chiroyli narx berasiz aka. Bo'ldi, xudo xolasa qo'ldan kelgancha aka. O'zi siz aka ko'pchilik hurmat qiladigan kommentariyalarni o'qidim. Hamma yaxshi fikrlar bildirishyapti. O'zaro 5 tursam o'zaro beramiz aka. Endi uyda sotganda pul sabablari ko'pda. Hani Ilhom akalar aytadi-yu, cheki bo'lmaydi, rasxodi bo'lmaydi deyishadi. Xo'p, aka soni nechta bularda aka? Aka 10 ta. Obunachilarimiz 10 ta. Xo'p, hamma sog'liqmi? Sog'liq aka. Hamma sog'liq obunachilarimiz. Aka nechinchi tug'ishi bularda? Bularda aka 1-chi tug'ishdan 4-chi tug'ishga qadar qo'y bor. Ha. Holatiga qarab obunachilarimiz tanlab olasizlar. Xo'p. Xudo xolasa bir kishini qo'yar aka, bir kishi. Bir pachka. Xudo xolasa. Xo'p, aka bo'lmasa bularni qayerdiki endi bular? Bular aka Qirg'izniki, Qirg'izdan tushadi bizga. O'zi birinchi qo'lmi aka? Xudo xolasa. Gap yo'q, ular eti yaxshi ekan aka. Eti zo'r. Bitta ana shu qorani tortib ko'raylik-chi. Obunachilarimizga qiziq. Aka nima qilsa, metr bilan beramiz aka, sharoitlarimiz bor. Bor, bor. Hamma joyga yetib beramiz. Gap yo'q. Buni ham deyapsizmi? Aha. Xolagini sorting bittasini bitta ko'rib qo'yaylik, Dilentreskaga aka. Farozimiz, shundaymi? Nimani? Yo'q. Metrlar. Qo'ydi o'zini torting deyapti. Maqa torting. Qani bismillahir rohmanir rohim. Obunachilarimni yaqindan ko'rib olsinlar deyapmanda. Mana aka mana bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Endi hali tayyor olib ko'raylikchi, qani. Bizni qo'l bunday bo'lmaydi aka, bunday. Yo, bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Obunachilarimiz ko'ryapsizlar mana. 75 plus. 75 ham to'ring sizlardan bonus bo'lsa. Ha. Gap yo'q. Aka, yosh. 2 tish ekan. Yetkazingizda, chi. 1 yo 2 tish. Ha. 4-chi tug'ishlar qo'yimiz bor aka. Xo'p, obunachilarimiz ko'ryapsizlar. Akamiz, xudo xolasa, hozir birinchi nimamiz, partiyamiz sog'liqlar. Ikkinchi partiyamiz-chi aka? Sog'liq, sog'liq aka. Uy ham sog'liqmi? Aha. Bo'ldi. Aka, narxini aytingmi bo'lmasa bularni? Sizlar narxini aka, bunday narsada. Xo'p. Siz bilan birinchi masalani chiqaryapmiz aka. Buni narxini nechta qo'yib beray aka? O'zimiz masalan chiqarib yuribsiz aka, chiqarganlarni ko'ryapsiz. Hop, hop. Aka, meni obunachilarimga mana hinchadan bersang, boqib foyda qiladi. Yoki olib chiqib foyda qiladi. Aha. Sendan olib turib, sizlar sotib olsa ham foyda qiladigan nimani gapiravering aka. Yo, hozir menga topshirib qo'yapsiz narxlarni deyapti. Ana aka. Nima bo'lyapti aka? Hali bunaqasi bo'lmagan obunachilarimiz. Bolaga narx aytaveraman aka. Aka, istagan narxingizni mana hinchadan beradi deng bo'ldi aka. Bizga cho'tka cho'tka tushib qolsa bo'ldi. To'g'ri gap qolsa bo'ldi aka. Foydasi ham o'rta. Aka, quyug'i suyug'ini gaplashsak bo'lmasa? Bir joyga aka. Endi aka, mayli bozor narxi deydi, obunachilarimiz bilan nima qilamiz? 1.5 dan bo'ladimi aka? 1.5 milliondan quyuq suyug'i. Unda aka pastga tushib ketmaydimi? Men bozor narxini aytdim-da endi Hasanboy aka. Aka, sizni obunachilaringiz uchun mana birinchi marta olyapsiz aka, bizni xonadondan. Aha. To'g'ri, biro og'irini bu yoq quruq chiqib ketmagan shu dorog'i. Qo'y siz chiqib ketmagan demoqchisizlar? Mana. Qo'y olmayman desa ham majburlab qo'ltiqlab beramiz qo'yni. Qo'yni. Obunachilar son nimadir bo'ladi yo. Akam uzoqdan olib kelyapti. Mavoda garim hammasini bir joyga olaman degan odamga aka 1 million 300 ming so'mdan qilaveramiz. 1.5 million hammas aka. 1 million 300 deyordingizmi? Olib borib bizdan olib birovga sotsa ham foyda qiladigan darajada aka. Behazil aka. Aka, hazil bo'lmaydi. Obunachilarimiz 1 million 300 ming ketdi bu. 100 ming emas, sirasi 200 ming. Aka, turgan tupurishni qaytib olinmaydi. Masalan, biz hazlashuvdik. Aha. Biz uxlab olib olib, unaqa narsa bo'lmaydi. Bo'lmaydi aka. Olsam 1 million 250 ming aka. Ye, obunachilarimiz nima bo'lyapti? Betda. To'g'ri tushunmay qoldim. 1.5 millionni o'zi bozor narxida yaxshi yetdik obunachilarimiz. Bir op, barakat olsin aka. Yashang aka, Alloh rozi bo'lsin. Qo'li yengil deb eshitdim aka. Qani ko'ramiz aka, nima bo'lmasa. Aka, 1 million 300 mingdan rostdan bo'ldimi? 1 million 250 ming so'mdan aka. Ye, yana 50 tushirib yubordingizmi aka? Baraka qilib qo'yaylik. Olsin aka. Ye, gap yo'q, gap yo'q. Obunachilarimiz o'ta xursand bo'ldim. Ertalabdan. Qo'ylar ekan aka.
Poçinimiz zor bo'ldi lekin. Ay ko'rinib turibdi o'zi, ozon ham yuboryapti. Aka, xursand qildingiz lekin. Meni ham xursand qildingiz, obunachilarimizni ham xursand qildingiz. Aka, lekin masalan ichidan Xo'p. Bitta yoki ikkita tanlab olaman desa 1.250 ming so'mdan to'g'ri kelmaydi. Yo'g'ini ham aytibdi. Masalan shunaqa degansan, u degan bir hayol bo'lmasin-da, bitta olaman yoki ikkita olaman. Ichidan kelib tanlab degan bo'lsa oddiy misol kelib mana qo'zim tanlab olmaydi-ku. Xo'p, xo'p. Quyuq suvga kelishdik-da siz bilan hozir. Hammasini bir joyga olinglar aka. Donaga qancha buni aytib ko'ray mayli endi. Endi aka 100 ming 200 ming narisi berasiz. Plusimiz bor-a? Xo'p. Obunachilarimiz to'g'risi mana hamma ko'rib turibdi. Xolis aytaman, sizlar xursand bo'ldinglar deb o'ylayman. 1 million 250 ming. Aka, nima o'ylab qaraganda 100 dollar deyapsiz-da hozir. Hoy. Endi bularni aka olib olib qo'shib qo'ysa bo'laveradi aka. Qo'chqor bilan yurgan aka. Ha, yurganmi aka? Endi bo'g'oz qisir deyalimizmi, qo'chqor bilan yurgan. Ha, ha. Demak, 52 ellik. Bilib bo'lmaydigan obunachilarimiz, lekin qo'shib qo'ysalaring, bu yana ikkita bo'lishi mumkin. Xudo xolasa. Yaxshi niyatda. Qo'lcha qulida. Hayron qoldik lekin. Obunachilarimiz yaxshilab ko'rib olgan bo'lsalaring, aka ikkinchi partiyani ko'ramizmi o'zi? Obunachilarimiz bo'lmasa ikkinchi partiyani ko'ramiz. Birinchi partiyani ko'rdilaring, o'ta go'zal bo'ldi narxlari. Endi xudo xolasa ikkinchi partiyani ham akalarimiz bilan gaplashib, ularni ham chiroyli narx beraman deyapti. Aka, bularda iti bor ekan hammasini. Iti ham bor, keyin aka yo'ldasi ham ancha katta mana ularni. Ha, mana u yerda o'zi semirsiz. Xo'p. Bitta qo'chqor ko'ryapman aka ichida. Bir dona qo'chqor bor aka. Bir dona qo'chqor. Soni nechta edi? Soni 10 dona. Obunachilarim soni 10 dona ekan. Qanaqa endi, ikki tishmi bular, birinchi tug'ishimi? Bular aka, ikkinchi tug'ishdan. İkinci tug'ishdan, ha? Aka, buni bo'g'ozmi? Aka, hammasi qo'chqor yurgan ichida. Ha, bo'g'oz ekan bo'lmasa buni aka. Buni ikkalasi. Buni ikkalasini aniq bo'g'oz ko'ryapman, xudo xolasa. Chunki qorlari ham o'zi yelin tashab qolgan aka. Ha, ha, bilinib qopti-da, mana yelin tashab qopti. Aka, bular endi yaxshi, chiroyli, itlari yaxshi. Orcha maqtashdi, kerak yo'q. Bular qo'ylar o'zini sotib o'radigan xonasi ekan. 5 ta aka, katta sovlig'imiz bor. Ha, mo'lada mana. Ha, 5 ta mana mashlar sovliq. 5 ta qo'zimiz bor aka. 4 ta sovliq mana shu aka, mana shu. Sovliqchilar mana. Qo'zi sovliqlar bular. Ha. Shuzmagan. Ha, shu qo'ylarni bolalari aka, mana. Qo'zchalar desin, mana desin. Bo'lmasa aka, bularni ham quyuq suvga gaplashamizmi aka? Mana hamma yo'q narxida. Metrdan deb kelgansan. Aka, bu 75 dan oshiq ham. Iyi, 80 da boryapti. 80 dan o'tib berar ekansiz aka. Bir 78. 75 plus aka. Ey, yashang aka. Obunachilarimiz ko'ryapsizlar. Metriga ham, narxiga ham o'ta bonus olib ketyapti. Aka, yangi partiya qachon keladi, Azamboy aka? Xolosa aka, bizga kuniga qo'y keladi. Shunaqa arzon narxdami aka? Xolosa aka. Chunki aka bizga ham ko'p telefon qiladi-da. Hali arzon qo'y topib ber, mana hozir umradan ko'p kelyapti-yu. Qo'chqorlardan olib qo'yasizlarmi aka? Ko'p qo'yamiz aka, xudo xolosa. Har kuni aka, xudo xolosa uyda qo'y bo'ladi. Hali 35 kilo, 40 kilolik aka. Ha, bo'lmasa bemalol ro'para qilsak bo'lar ekan-da aka. Yaqingina obunachilarimiz xudo xolosa yaxshi joyini topib oldi deb o'ylayman. Keyingi safar qo'chqorlarni ham ko'ramiz aka. Ha, ha, xudo xolosa aka. Bo'ldi, bo'ldi. Juma shanba tushadi qo'y. Pullari arzon qilib beraman deyapti obunachilarimiz. Xo'p. Bularga aka chiroyli narx qo'yib beringchi aka, bo'lmasa o'zingiz o'zim qo'yayman aka. Endi o'zingiz qilib yuboring, men bular e'tibor bilan nima deya olmayman aka. Lekin arzon bo'lsin degan aka. Aka, qo'yiq suviga 1600 so'mdan. 1600 mingdan. O'ta go'zal. Ko'p narxlar-a. Qani aka, mana so'liqlarni 2 milliondan qayda bo'lsa bermaydi mana shu ina so'liqlar. Mo'larda teng bo'lib bo'g'oz. Oddiy misol aka, bozorda o'zimiz ham ololmaymiz shu. Mana kattalarni 2 million so'mdan o'zimiz ham ololmaymiz shuni. Ha, ha. Aka, nimani hisobiga siz arzon bo'lyapti? Aytib qo'ying. Orzan joyini olyapti. Ke, podarkami bir sovg'a qorishyaptimi sizlarga. Birinchi qo'l bo'lgan uchun-da, aka. O'rtada odam yo'q, boshqa, bitta o'zlaring. Ko'ryapsizlar obunachilarimiz mana. Texnika o'zimizda aka. Ha. Ortiqchalar sotib qilinmaydi. Dastlabkasi aka. Bor. Dastlabkamiz bor-a, xudo xolasa. Behijolat. Endi sizlar aka optim olasizlar. Shuning uchun pul yengil bo'ladi. Optim bersalaring, arzon qilib berasizlar. Shunaqa aka. Aka, buni ham bitta so'rab qo'yay, maylimi? 1 million 600 ming to'g'ri arzon endi.
so'ramasak uyat bo'ladi lekin obunachilarimizga. Endi qo'ydi qiynama. A bo'ldi bo'ldi aka. Bo'ldi, tushundik. Na xudo xolasa. Xudo xolasa bo'g'oz. Aka mana shular ham 1 million 600 bo'lsa ketaveradi aka. Ha, 10 tani ichlarga qo'chqar ham ketadi. Yep. Rostdan hayron qoldim, shet gapdi obunachilarim like bosib qo'yinglar. Shu insonlar uchun, birinchi qo'l bo'lgani uchun like ni bossin. Endi maqtan uchun aytmayapman, arzon sotishyapti obunachilarim. Endi arzon sotgandan keyin ozgina endi maqtab qo'ysak, do'xolat keyingi safar ham shunaqa narxlarda qilib berishadi. Aka bitta so'rayveraymi? So'rang aka, so'rang. 1.5 dan bo'lganda yaxshi bo'lardi deb o'ylayman aka. 15 million deyapti-san. 15 million hammasiga quyuq suyuqiga. Yo'q, narx aytmadim deb o'ylayman aka. Aka, siz obunachilaringiz uchun berasan. Bo'ldi aka. Bo'ladimi aka? Olishib. Gap yo'q aka, mana sizlarni ham aka qo'yaylik. Baraka topsin aka, xudo xolasa. Obunachilarimiz ko'ryapsizlar, biz hozir desan soni vaqt etib qo'ydik, narx etib qo'ydik o'rtacha. Sizlar uzoqdagilar, musofirdagilar narxni munchaga pichib olish uchun xolos. Xudo xolasa telefon qilsalaring, balki yana o'tib berishar. Aka har doim qo'y bo'laveradi-da. Xudo xolasa aka. Aka kelinglar, bir dona sutni ichkimiz ham bor. Baribir obunachilaringizga. Ko'rib qo'yaylik. Ha, kimgadir kerak bo'ladi, kimgadir kerak bo'ladi. Bo'ldi aka, buni ham ko'rib qo'yaramiz. Qolishi ham mumkin aka, bemalol-da. Xullas, qachon kesilgan, xudo xolasa akamizning ishi shu qo'y biznes bilan shug'ullanar ekan. Qo'y doim bo'ladi. Bo'ldi aka. Xudo xolasa. Siz kayfiyatingiz yaxshi deb qoldim shekilli aka, bugun bonus olib ketdi. Xudo xolasa doim kayfiyat zo'r ekan. Bo'ldi, shuna bo'lsin aka. Obunachilarimiz telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz, kelib telefon qilib o'rasizlar. Dastlab keladi. Bor. Emlanishlar qanday bo'lgan aka ularda? Aka, biz buni olib keldik aka. Endi olib borgandan keyin o'zlari bir qator qilib olishadi. Qanday narsalar? Kelak emlanma qilinmaydi bu qo'ylarga. Buni qo'zlarga qilinadiki, mana qo'ylarga qilinmaydi. Bo'lmaydi hozir. Bo'yaki bo'g'ozda qo'y. Ha, ha, ha. Aytib qo'ygan bari yaxshida. Hali ovorib turib, o'g'il qig'izib, lekin albem malbem bersa bo'laveradi. Yebishlarga javob. Garantiya bor. Bo'ldi. Obunachilarim o'ziga javob berolmayapti-yu, lekin biz qo'yga javob beramiz. Bir hafta. Bir 10 kun. Ye, bayram pul uzib ketdi-yu. Xo'p. Obunachilarimiz bemalol telefon qo'yarasizlar. Lekin joniga javob bermaymiz aka. Endi joniga chiqadi javob bermaydi-da aka. Yeyishiga. Yeyishiga, ichishiga. Ularga javob beramiz. Bo'ldi, bo'ldi aka. Obunachilarimiz bu yerda echkimiz bor ekan, sotiladigan, haliga dorlikka deganlar uchun aka sut bergan deyapsizlar, bir kuni necha? Aka xudo xolasa kuniga 2 litr sut sovuraveradi. Shundan-a? Aha. Haligi sahar kasalliklar oladimi buni qanaqa deydi? Endi sahar kasal aka, keyin yosh bolasi borlar. Ha, ha, ha. Yo'talganlar, bo'lakka, hamma yoqqa dori-da endi bu. Echki sut. Echki sutini ko'pchilik oqtiradi dorilikka. Nafas yo'liga. Nafas yo'liga, ha, ha, ha. Xo'p aka, bu nechinchi tug'ishi? Bu 2-chi tug'ishi aka. Bolasi taka ekan-a? Ha, ha, takacha. Xo'p. Bo'lmasa obunachilarimiz. Qani saqinga olib o'tinchi, saqni variantini bitta ko'rakchi. Bo'ladi. Endi vaqt olib chiqingchi, parni ham bitta ko'rakchi yurg'izingchi. Hasanboy aka, hech echki chiqarmaganman, uni pulini bo'yzatasiz endi aka. Bug'ib qo'ymang. Puli Orzon aka. Aha. Yakkam shu yerdan aka. Biz shuni ko'rib qo'yamizmi aka? Qani, bismillahir rohmanir rohim. Ye, yashang aka, yashang. Ha, endi tag'in ham gap isbot bilan deysiz-da. Ye, maladis. Haqiqiy dorilik ekan-da bu aka. Bo'ldi aka, pulni bitta chiroyli qilib bering aka. Pul aka 300 dollar. 300 dollar, a? Ha. Lekin hech echkini nima qilmaganman, lekin bu dorilikka ko'p eshitganman. Odamlar bitta-bitta boqar ekan-da uyda. Dorilikisi. 2 litr sutini sog'ib ichaveradi aka. Bemalol. Hasanboy aka, so'mga qancha bo'ladi? So'mga aka 3 million 680 ming, 3 million 700 ming bo'ladi aka. 3.5 deng aka. Men aka sazingiz bo'lmasin, olasiz 3.5 million. 3.5 millionga. Obunachilarimiz kerak odam bo'lsa bemalol telefon qo'yarsa, akamiz nomerlarini qoldiramiz. Mana 2 litr deb bir kunda 2 litr sut berayotgan echkimiz. Bolasi taka ekan. E'tiboringizga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Aka, sizga ham rahmat. Bo'ldi, xo'p aka. Aka, ishlaringizga, ishlaringizga Alloh baraka beraversin.